İçki işler idoraları xodimlari kuni munosabati bilan Andijonda yurt posbonlarini sharaflashga bag'ishlangan turli tadbirlar tashkil etildi. Ayniqsa ularning samarali faoliyat olib borishlari uchun joylarda xizmat bino va inshootlari qayta ta'mirlanib, bayram kunlarida foydalanishga topshirildi. Yurtimizning qayeriga qaramaylik, bugun qurilish, bunyodkorlik ishlariga ko'zimiz tushadi. Albatta, bularning hammasi insonlarni rozi qilishdan iboratdir. Kuni kecha nishonlangan ichki ishlar idoralari xodimlari buni munosabati bilan ularga qulay shart-sharoitlarni yaratib berish maqsadida Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi xodimlari uchun yangi bino barpo etilib, foydalanishga topshirildi. Tadbirda soha vakillari, faxriylar hamda mutasaddi tashkilot xodimlari ishtirok etdi. Unda so'z olganlar avvalo ichki ishlar idoralari xodimlari kuni bilan tabriklab, ularga samimiy tilaklar bildirdilar. Ve maşin içki işler idaraları tamamından 98. yıldan başlayıp 8 yıl Paxtaobod tumaniga kurator bo'lib qatnagan ben. Bu yol harakat xavfsizlik xodimlarining naqangi muhim bir idorasi yo'q edi. Ancha xizmat vazifasini bajarishlarda ayrim muammolar, qiyinchiliklar yuzaga kelardi. Mana bugün shunaqangi katta binoni inshootni qurib foydalanishga topshirilibdi. Bu albatta avvalambor yol harakat xavfsizlik xizmati xodimlari uchun qulay bo'lsa mana shu xalqimizga bo'ladigan xizmati sifatini yaxshilash maqsadida qilingan. Buning uchun albatta hukumat rahbarlarimizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ana shunday binolardan yana biri Izboskan tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi xodimlari uchun ham yangidan qurilib, keng jamoatchilik ishtirokida foydalanishga topshirildi. Binoda soha xodimlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilganligi ularning ish faoliyatining samaradorligiga xizmat qiladi. Bir so'z bilan aytganda, soha xodimlari uchun bayramga ajoyib soha bo'ldi desak, hech ham yanglishmagan bo'lamiz. Shundan so'ng soha xodimlari hamda faxriylar uchun bayram dasturxoni yozildi. Unda o'zlarining fidokorona mehnatini ayamay, yurt tinchligi va osoyishtaligi ligi munosib hissa qo'shgan faxriylarga ehtirom ko'rsatildi. Sohada xizmat qilib kelayotgan xodimlar uchun faxriy yorliqlar va esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbirning badiiy qismida viloyatimizning xushovoz xonandalari tomonidan ijro etilgan kuy qo'shiqlari kechagi o'zgacha fayz ulashdi.